Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudida firibgarlik bilan bog'liq bo'lgan ish ko'rib chiqilib, hukm o'qildi. Qizig'i shundaki, firibgarlikni kasb qilib olgan shaxs odamlarni bir xil usulda aldagan. Ya'ni UZ Automotors aksiyadorlik jamiyatidan chet elga jo'natilib, sotilmay qaytarib olib kelingan avtomashinalarni arzon narxda olib berishni va'da qilgan. Kimga Gentra, Spark, ya'ni kimgadir Nexia, Damas va'da qilgan. Natijada esa firibgarga sudning qora kursisi nasib etdi. Sudning qora kursida o'tirgan fuqaroga tergov organi 51 betdan iborat ayblov xulosasini e'lon qilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, jabrlanuvchilar ko'pchilikni tashkil qiladi. Firibgarlik bilan ayblanib sudda ishi ko'rilayotgan fuqaro barchani bir xil usulda aldagan, ya'ni eksport qilinib sotilmay qaytarib olib kelingan. UZ Automotors aksionerlik jamiyatining omborxonasida saqlanayotgan o'tgan yillarda ishlab chiqarilgan avtotransport vositalarini arzon narxlarda sotib olib beraman. Buning uchun mening xizmat haqqimni berasiz. Firibgar Abu Bakirovich Service 777 mas'uliyati cheklangan jamiyatini shakllantiradi va o'zining barcha g'ayriqonuniy harakatlarini shu yuridik manzilda amalga oshiradi. Kelgan mijoz rasmiy tarzda ishlayotgan bu firma aldab ketmasa kerak deb o'ylaydi. Kimdir 30 million, kimdir 40 million, kimdir 70 million pullarni ishonib beradi. Ammo vaqt o'tgan sari pulni berib qo'yganlar tushunadiki, firibgarning tuzog'iga ilingan. Sabab berilgan va'da bajarilmay turli bahonalar qilinmoqda. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudida ko'rilgan mazkur ish tafsilotlari sinchkovlik bilan o'rganildi. Sud dalillar va vajlarni o'rganib bo'ldi hamda hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-60 bor 1-chi moddalar tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzil-kesil 5 yil 1 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sud hukmida unda keltirilgan zararlar qisman qoplanganligi inobatga olindi. Ammo hali fuqarolarning ayrimlariga zararlar qoplanmagan va ularning davosi mavjud. Azbek Xurmonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand yoshlar.